Ming bor uzr, do'stlar, videomiz cho'zilib ketdi. Videoda qolgan qismini profildan topishinglar mumkin bo'ladi. To'liq qismini esa YouTube sahifamizga joylab qo'yamiz. O'tib bemalol har bir testni videolarini ko'rishinglar mumkin bo'ladi. Assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan obunachilar hamda YouTube va Instagram kuzatuvchilari. Bugungi bo'ladigan videomiz test yechish bo'ladi. Bizga bunda kerak bo'ladi yo'l harakati qoidalari. Ushbu ilovani bemalol Play Market yoki App Store'dan yuklab olishinglar mumkin. Juda ham sodda, imtihon markazlaridagi testlar bilan birga-bir ishlangan variant hisoblanadi. Kiramiz, juda ham sodda interfeys ko'rishimiz mumkin. Imtihon hamma savollar mavjud bo'ladi. Imtihon biletlaridan boshlaymiz. Ko'rib turganingizdek, imtihon biletlari har biri mana 110.